Rostu dostum saf frost bugun qadamni dadil bos qalamni kelajakni yoz ertangi kun havasga mos o'zgartirma fikringni o'zingga bergan so'zingni koinotga uchaman degan paymona armoningni hammalarni umuman yurtimizni bayrami bilan konstitutsiya bilan chin dildan tabriklayman o'zingga harakatingni to'xtatma asling qaytsin naslingga bitta zarbi nari ishlar bilakda bora aql orzu bozori amal omadning yori hozir boshing yoni tiklan o'zbek o'g'loni tur birga yonma yoni biz birga kuch to'zoni yugurib chop keragida to'g'ri yo'lni top ko'rsat bir vaqtida borda ish qo'lini qo'lga tushga tush keragida o'zing namoyish bu o'zbek power Mana bugun Bosh prokuratura hamda Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi huzuridagi Ma'naviyat va ma'rifat markazi hamkorlikda 8-dekabr Konstitutsiya kuni munosabati bilan zakovat turniri tashkil etildi. Haqiqatan tadbir yaxshi bo'lyapti. Biz uchun ko'ngilochara bo'lyapti. Huquq sohasidan sal chekingan holda boshqa bilimlardan ham foydalanib aqlimizni chaqlashga yordam beryapti. Umid qilamanki, bundan keyin zakovat tadbirlarini bu faqat boshlanishi bo'ladigan bo'lsa, kelgusida prokuratura organlarining faoliyatida davomli ravishda o'tkazilishini ta'minlashga harakat qilamiz. Qo'sh teran sol nazar, dunyo bizni chetdan emas, shu vatandan tanisin. Mahoratni chakki emas, shu elatni tan olsin. Bu nima ma'no? Tikva jamoasini tabriklaymiz. Nashrida qolsin bizdan oldingilar rizo keyingilar faxrlansin kel do'stlar hammaga iltimosim farzandlari o'qitinglar bilim beringlar uylarga xotirjamlik yana mana shunday kunlarda ko'rish sizlar bilan nasib qilsin zam kelaylik taklif qilsanglar xudo xohlasa yaxshi dedi ko'rishaylik rahmat sizlarga